ishchilarimizning kayfiyati yaxshimi? Ishchilar biz bilan ishlayotgandan minnatdor, xursand. Ko'nglingizni xotirjam qiling, Bahodir aka. Bahodir aka 1 minut. Labbay. Bular sizga faqat seximizni yaxshi tomonini ko'rsatishyapti. Haqiqiy muammoni sizga aytishmayapti. Nima muammo? Mana bu yerda ishchilar 2 oydan buyon oyligini ola olmayapti. Bizda ham bola chaqa bor, oila bor, och o'tirishib tag'ir. Ertalab ishga kelamiz, kechqurun qaytamiz. Shu gap rostmi? Men oylikka qo'l qo'yib bergandim-ku. Pul qo'yib berdingiz shu. Chaynalma. Shu Abdullajon. Nima Abdulla? Abdullajon o'g'lingiz oladilar pullarni. Top Abdullani. Bor. Xo'p. Mana shu zavodni halol mehnatim bilan, peshona terim bilan qurganman. Ada, qo'ysizchi, qattaga yo'q bir ish ekan. Arzimagan pul bo'lsa, berib o'raman hozir o'sha pulni. Qaytaraman. Nimani berib o'rasan? Ishchilar oldida to'kilgan obro'yimni qaytarasanmi? Ha? Shuncha mehnatimni qaytarasanmi? Sen o'sha olgan pulingda nechta ishchini, bolasini rizqi bor. Sen rizqini qiyib, ayshi ishrat qilyapsanmi? Ularni nochor holatga tiqib qo'yib, mazza qilib yuribsanmi? Yaxshilab eshitib ol. Ulfating ola qarg'a bo'lsa, yemishing go'ng bo'ladi. Shundaymi? Sen aybini bekitayotgan ikkita sherigingni olda, oddiy sexda ishlaysan. Oddiy ishchi bo'lib ishlaysan. Eng qora ishda ishlaysan.